Mana akalar, mana qilib qaychida qirqib olinar ekan buni, tomiri bitib ketar ekan bir-biriga. Qaychida qirqib turib, mana. Keyin mana qilib maydalab turib yana boshqatdan qirqiladi. Keyin bersa maydalab maydalab birpas yeyaverar ekan. Mana ular yeb bo'pti. Shunaqa qilib beraverasizlar sizlar ham. Effekti yaxshi deyapti ko'pchilik. Endi kechadan berishni boshladim.